Onalar ham yig'laydi, bilasizlarmi? Shunday bir kun o'tiradida, sajdaga shunday boshini qo'yadida yoki просто sajdaga boshini qo'yish ham shart emas, просто "Bolam mani bugun ko'nglimni og'ritdi" deb shunday Allohga aytib beradi, tugaysizlar o'sha kuni. Tugaymiz. Просто tugaymiz. Ko'chada urush qilyapsiz-da, onangizga kelib baqiryapsiz. Kimsiz? Ishoninglar, sizlarni yoshlaringizdagi bolalar ota onasi sizlardan qo'rqadi, bilasizlarmi? Sizlarga ochiqchasiga gapira olmaydilar, bilasizlarmi? Nima uchun? Baqirib tashlaysizlar. Ko'zlaring suzib ketasizlarmi? Insonlar, ona-u, sizlar mana shunday, mana shunchagina bo'lganlaringizda shunday bir joylaringiz og'riganda yig'laganda, isitmangiz chiqqan yoki yiqilib tushgansiz, qayeringiz qonagan, shunga u o'tirib yig'lagan siz bilan qo'shilib. Man ona bo'lib shuni bilyapman-da. Lekin sizlar qalbiga ozor berishdan qo'rqmayapsizlar. Tushunyapsizlarmi farqni? Bizada fizический zararga onamiz kelib yig'layapti. Biz esa qalbini og'rityapmiz, ko'chaga chiqib ketyapmiz jo'ramiz bilan, dugonamiz bilan, hech narsani his qilmasdan.